aliment to'lovchi qarzdorning chet elga chiqishiga qo'yilgan taqiq qanday holatda bekor qilinishi mumkin? Ota-ona voyaga yetmagan bolalarga ta'minot berishi shart. Voyaga yetmagan bolalarga aliment ota-onaning kelishuviga asosan to'lanadi. Aliment to'lash haqida kelishuvga erishilmasa, aliment sudning hal qiluv qaroriga yoki bo'lmasa sudni buyrug'iga asosan qonunda belgilangan miqdorda undiriladi. Aliment undirish haqidagi sud qarori O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi tegishli hududiy majburiy ijro byurosi ijrochilari tomonidan amalga oshiriladi. Amaldagi qonun hujjatlariga muvofiq aliment to'lovchi qarzdorning chet elga chiqishiga taqiq qo'yishi mumkin. Bunda bolaning ota-onasi o'rtasida aliment to'lash to'g'risidagi kelishuv tuzilishi mumkin. Aliment to'lash to'g'risidagi kelishuv, ya'ni aliment miqdori, uning sharti yoki to'lash tartibi o'sha ota-onalarning o'zaro kelishuviga asosan tuziladi. Aliment to'lash haqidagi kelishuv yozma shaklda tuziladi yoki bo'lmasa notarial tartibda tasdiqlanishi ham mumkin. Bu taraflarning o'zaro roziligi bilan istalgan vaqtda o'zgartirilishi yoki bekor qilinishi mumkin. Aliment qarzdorning ish haqi yoki boshqa daromadlardan olinadi yoki vaqti bilan pul to'lash bilan undiriladi. Aliment to'lash shart bo'lgan shaxs doimiy yashash uchun yoki 3 oydan ortiq chet el davlatiga ketayotgan bo'lsa, Oila kodeksining 145-moddasida bu talqin qilingan, ko'rsatilgan o'sha aliment oluvchilar bilan kelishilgan holda aliment to'lash haqida kelishuv tuzilishi shart. Ana shunda aliment kelishuvi tuzilgan bo'lsa, qarzdor to'lashi lozim bo'lgan alimentlarni o'z vaqtida to'lab yursa, aliment to'lovchi qarzdorning chet elga chiqishga qo'yilgan taqiqi bekor qilinishi mumkin.